Bugun sizlar bilan qimmat va arzon apparatlarimizni test qilib ko'ramiz. Qaysi biri sifatli va tez chiqaradi? Agar video qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Qaysi biri tezroq? Маховик li yoki маховик siz? O'zi молотковой lar nima uchun kerak? Pichoqlarning ko'pligi katta ahamiyatga egami? Assalomu alaykum, chorvador akalar yoki chorvani endi boshlamoqchi bo'lgan akalar, xudo xohlasa, bugun sizlarga manfaatli video qilamiz. Ya'ni ilg'or universal дробилка ni обзор qilib beramiz. To'liq katta apparatdan tortib kichkina apparatgacha, xudo xohlasa, Nurli akam bilan. Nurli akam mana solishyapti, tayyorlayapti video обзор ga, xudo xohlasa, sonlar solyapmiz. Bu apparatlarimiz universal, hamma yoqda chiqaradi. Don, bug'doy, somon, makka, hamma yoqda chiqaradi. Hatto poxolni ham chiqarib beradi. Albatta, poxol ho'l bo'lmasa, quruq bo'lsa, без отказ chiqaradi, xudo xohlasa. Nurli aka, дробилка lar haqida batafsil ma'lumot berayotsak. Дробилка larimiz eng avvalo setkalardan tushuntirib ketaylik. Ha, setka. Bu дробилка mizda to'rtta setka bo'ladi. Bunisi donga yorma holatda chiqarib beradi. Bunisi bu Ha, bu kepak holatda chiqarib bu beradi. kepak holatda chiqarib beradi. Bunisi yorma holatda. Yorma holatda. Mana busi qo'ybob setkasi. Qo'ybob Bu maydalab molbob. beradi. Bu molbob. To'rtta setka qo'shib beriladi. To'rt xil setkasi ichidan qo'yiladi. Setkasi ichida almashadi. Biz bu apparatimiz 4 kilovat alyumin обмотка li motor. 4 kilovat alyuminli bo'ladi. Pichoqlari 18 talik bo'ladi. Ochilib yopilishi крючок li bo'ladi. Болт emas. Крючок li bo'ladi. Mana ochilishi 18 osongina. pichoqli. Pichoqlari mana kuydirilgan. Bu yoqda mana молотковой lar bor pastida. Молотка lar nima vazifani bajaradi? Молотковой lar mana poyalarni, somonlarni nimasini, qattiq joyini ezib beradi. Ezib beradi, ezib pichoqni. Yumshatib beradi ancha. Keyin donlarni maydalashga ham молотковой katta ahamiyatga ega bu. Tushunarli, aka. Bu konteyner materialdan qilinadigan, to'g'rimi? Ha, konteyner material ishlatilgan, tagiga o'sha ikki слой краска si bo'ladi o'zini ham. Uncha munchaga chirimaydi bu konteyner material. O'shaning uchun konteyner material ishlatamiz tagiga. Tushunarli. Keyin bundan keyin o'sha 6,5 kilovat yozilgan mis motorimiz bor. Buni ham pichoqlari 18 talik bo'ladi. Bu mis обмотка ligi. Ha, farqi faqat motorda Mis bo'ladi. Alyumin. Bu alyumin обмотка miz 1 million 900 ming so'm. Bunisi 2 million 200 ming so'm. Joyimizdagi Joyimizdagi narxlar. narxi. Xudo xohlasa, 12 viloyatga Ha, доставка qilib beramiz, доставка si kelishilgan narxlarda. Kelishilgan narxlarda. Joyiga qarab qo'shilib ketaveradi. Narx. Universal hammasi Universal. setkasini almashtirilsa bo'ldi. Dondan tortib poxolgacha bemalol chiqarib bera Bu oladi. yoqda mana o'sha ham yonbosh, ham tikka holatda ishlaydigan apparatimiz, bu маховик li. Bu apparatimizni motori 4 kilovat, 3000 оборот chiqadi. Motorimizni og'irligi ham 25 kilodan oshadi. Mana pichoqlari ham mana kuydirilgan. Ha, juda ko'pchilik gapirib chiqyapti 6,5 kilovat debdan. O'sha xuddi shu 6,5 kilovat o'zi aslida 4 kilovat Ha, chiqadi. 4 kilovat chiqaradi o'zi juda ko'p. Xuddi shunaqa. Mana buni молотковой lari bor. Buni pichog'i boshqacha ekan, qanaqa Boshqacha. pichoq endi bu? Bu маховик li. Jiguli Moskvichlar маховик dan qilingan 24 talik молотковой lar bilan 24 ta chiqadi bu. Ha, qarang aka, juda ko'pchilik aytadi 36 ta, 40 ta pichoq deydi. Pichog'i ko'pligi nima ahamiyat bildiradi? Pichog'ini ko'pligi ahamiyatga ega emas, to'g'ri joylashtirsa, четко chiqarib beraveradi. Pichoqni sonida Bemalol emas. o'sha vazifani Agar bajaradi. pichoqni sonida bo'ladigan bo'lganda, pichoqni masalan 40 ta qilib qo'yardik, eng zo'r chiqaradigan apparat bizga bo'lardi agar pichoqni sonida bo'lganda agar. Tushunarli. Bu asosan mana молотковой larda gap. Tushunarli. O'zi ko'pchilik katta odamlar bilishadi, российский dukularda somon ham chiqaradida, mayda qilib somon ham chiqarib beradi ko'pchilik. Olib borib chiqartiradi o'sha российский dukularda. Ya mana shunaqa молотковой bo'ladi o'zini. Tushunarli. Bu uncha munchaga ketmaydi. O'tmas bo'lib qolmaydi. Молотковой ancha uzoq yil xizmat qilib beradi va somonlar yaxshilab ezib beradi bu donlarni, somonlarni. Shuning uchun biz молотковой qo'yamiz. Undan segment qo'ysak ham arzon tushadi молотковой dan ko'ra va балансировка si chiqishi oson bo'ladi. Bu boshqacharoq apparatimiz ekan, to'g'rimi? Bu tikka holatda qilingan Bu ekan. ham alyumin обмотка li, bu ham buni tikka holatda ishlaydiganda faqat tikka holatda ishlaydi bu. Bir xil, faqat tikka holatda bo'ladi. Pichoqlari, motorlari почти bir xil. Deyarli bu mis обмотка, u alyumin обмотка. Bu alyumin обмотка. Bu apparatimiz mis motorlik, o'sha 6,5 kilovat mis motor qo'yilgan. Pichoqlari bir xil u bilan. Bu tikka holatda ishlaydigani. Xohlasa yonbosh holatda ishlaydigani ham bor. Bu yoqda mana yonbosh holatda ishlaydigan. Ha, xuddi shu alyuminni yonbosh holatda ishlaydigan misli. Mis motorligi bu. Tushunarli. Ularning narxi qanchadan chiqyapti, aka? Alyumin motorimiz 2 million 700 ming so'm chiqyapti. Joyimizdagi Joyimizdagi. narxi. Bu mis motorligimiz 1 million 900 ming so'm chiqyapti. Yo'q, 2 million 900 ming so'm. Adashib ketdim. Ha, tushunarli. Keyin mana bu yoqda o'sha narigi apparatlarimizni dumaloq variantidan. Ha, tushunarli. Bu apparatlarimizni mini varianti. Mini variant. Bu dumaloq varianti, Ha. narigi to'rtburchak variant. Xohlasa dumaloqni ham ko'pchilik so'rashyapti-da hozir. Ha, tushunarli. Заказ ga qilingan bular. Bu ikkinchidagi motori boshqacha turibdi. Boshqacha Bunga motor. 6,5 kilovat yozilgan. 6,5 kilovat yozilgan. Yozilgan, Tozasi qancha 6,5. chiqadi? Toza, обмотка chilarga borib tekshirtirsa. Alyumin обмотка bular. Alyumin обмотка. 6,5, yo'q, endi 4 kilovat chiqadi-da bu ham. 4 kilovat. Buni narxi qancha, aka? Buni narxi 2 million so'm. 2 million so'm qilib beramiz joyimizdagi Joyimizdagi narxi. narxi. Tushunarli. Xo'p, aka, endi eng haligi qiziqarli faktga o'tsak, kichkina apparat va katta apparatning farqi o'zi aslida nimada? Endi farqi pichoqda farqi bor, motorni firmasida farqi bor, keyin ishlatilgan materiallarda ham farqi bor buni. Yo'q, u materiallarda ko'pchilik biladi. Chiqarib berishda birorta ahamiyatga egami? Juda katta ahamiyatga ega uni chiqarishda pichoqlari. Bunda молотковой kattaroq qo'yilgan, qalinligini hisobiga tez chiqaradi bu. Bu endi o'ziga yarasha, bu ozgina sekinroq. Hozir sizlardan bitta sinab ko'rsatib beramiz buni. Tushunarli. Bo'ldi. Давай sekundometrga qo'yamiz tag'in. Kichkina mis bilan katta misni tekshirib ko'ramiz. Hozir mayda setkasida chiqarib beraman hozir. Bo'ldi. Ha, qo'ybob setkasida. Ha, qo'ybob setkasida. Endi ko'pchilik hozir yirik setkada yo setkasi chiqaryapti. Endi biz setka bilan sinab berganimiz yaxshi. Hech kim endi olib borib olgandan keyin ko'pchilik mayda chiqaraman deb olyapti дробилка ni. O'shaning uchun hozir buni setka qo'ybob setkasini qo'yib qo'yganmiz. Hozir bitta Bitta yurgizib ko'rsatakchi pichoqni aylanganini. Балансировка lari yo'q. Olib cho'chib. Qani boshlari yo'qsin. Chiqarib bo'ldi. Endi hozir buni sal kattaroq ekan, undan ko'ra. Endi kattada Yo, sinab hozir ko'ramiz. buni mayda chiqarishini ham bitta ko'rib qo'yman. Bemalol qo'yga Qo'yga bo'laveradi bemalol. Ortilmasam beraverar ekan. Mol umuman отход chiqarmaydi bu. Buni nima qilgandan keyin yoqishni hojati yo'q. Mana bunaqa nimalari ko'pchilik yoqishadi-da buni. Отход ga chiqarib yuboradi. Дробилка ishlatmaganlar. Hozir mana bitta Endi katta apparatimizni sekundometrga qo'yamiz. Necha sekundda chiqaradi ekan bittani? O'sha boshidagi videoni boshidagi savolga mana hozir javob olyapsizlar, xudo xohlasa. Mana hozir endi buni bitta qulayligini ham narx o'tib ketamiz, ko'rsatib mana. Ha, qulaylik, bemalol yonboshdan ham chiqaraveradi. Evet, chiqarib bo'ldi. Endi buni bitta qarang. Ezib tashlagan mana, umuman butun o'tmagan mana bu nimalari. Ezib tashlagan mana. Chiqarishini ham ko'ringlar tezligini. Tezligi Undan o'ta katta vahshiy ekan ekan bu ham. Sekundda chiqarib qo'ydi. Bu Endi hozir keyin 5 setka chiqarilmadi, setkada Setkada chiqarildi. chiqardi. Agar 5 setka chiqarilsa, bundan ham tez chiqaradi. Agar hozir mana bu bitta katta setkasida chiqarsa, bundan ham ancha tez chiqaradi. U bog' bilan shunday sovursa ham, bundan katta bog' bo'lsa ham unaqa qiynalib, hozir qiynalgan ham yo'q, mayda setkada ham. Tushunarli. Endi hozir buni bitta sholib ohol chiqarib beraman shunda. Bitta sholib ohol. Sholib ohol Sholib ohol qarang, holatga chiqarishni mana. Necha ketgan bo'lsa 10 sekund ketdi. 10 sekund ketdi. Endi narigisida bitta sholib ohol sinab ko'ramiz. Kichkina apparatda. Kichkina apparatda. Ha, buni farqini men hozir ko'rdimki, bu 10 sekundda chiqargan narsani bu 15 sekundda chiqaradi. Ha. Lekin bu ham yaxshi. Maydalashi yomon emas mana. Maydaligi bir xil, просто ozgina sekinroq bu. Ozgina sekinroq. Chiqarish bo'yicha, оборот bo'yicha. Chiqarish bo'yicha ozgina sekinroq. Endi hozir bu yerda don tayyorlab qo'yganman, narigiga ham bitta paqirda soldim, endi bunisiga ham hozir bitta paqirda. Endi bitta don chiqarishni sinab ko'ramiz endi buni. Qarang, hozir setkasi almashtirilsa bo'ldi, ichidan Ha, setkasini hozir yorma holatdagi setkani qo'yib qo'yganmiz. Yorma holatda chiqarib beradi. Qanaqa sonlar bu? Ya'ni qopqoq qo'yilsa bo'ldi. Bismillah. Sekundomerga qo'yib qo'ysangiz ham mayli. Ha, bu yer turolsa bo'ldi. Buni ochasiz, регулировка bo'ladi bu yoqda. Maydaligini qarang mana. Ha, bu yormada keyin. Yorma holatda shunaqa Hali qilyapti. bundan ham maydalaydi aka. Bundan mayda setkasi bor, o'sha o'ng holatga olib ko'radi o'zi. Bug'doyni demak kepak holatga bemalol olib kelib Bemalol qo'yilar olib kelib ekan, maydasi, to'g'rimi? Bemalol olib kelib qo'yadi. Ket toshini Endi bu sinab ko'ramizmi? bunisida sinab ko'ramiz, maxaviklarda qanaqa chiqarar ekan. Qani? Qo'lish juda oddiy bitta tugmani bosilsa bo'ldi. Pastga yuradi. Tezligini to'g'ri qo'ying ustoz. Tezligini. Akbar aka. Tezligini to'g'ri qo'ying. Anchagina tezaklar bo'ldi. Bu tezroq, nariga qaraganda ancha tez. Deyarli chiqarib bo'ldi bu. Deyarli chiqarib bo'ldi mana. Juda tez ekan ha bu ha. Ha, Narigiga agar- qaraganda ham. Bunga hozir qopilib olsam ham changlari ham o'sha unlar uchib ketib qolyapti hozir. Maydaligini qarang buni ham. O'sha katta setkasi qo'yganman. Katta. Ha, yorma setkasida bu. Agar bundan ham mayda qilib beradi. Agar qopni ilib olishsa, chang yemaydi ham, o'zida qoladi mana changlari ham. Qopni o'zida qolaveradi. Qopni o'zida qolaveradi. Hozir qarang, bu 1 soatda qancha chiqarib beradi yorma holatda? Yorma holatda soatiga bir 400 kilo chiqaradi. Soatiga 400 400 kilo. chiqaradi, bemalol. Indamay chiqaradi. Demak, bu orqali biznes ham qilsa bo'lar ekanda, oddiy makkan olib chiqadi. 300 kilo, 400 kilo tokiga qarab. Endi tok zo'r bo'lsa, yaxshi chiqaradi bu. Bu kichkina apparatimizchi. Bu endi 300 kilo atrofida-da. Bu 300 kilo atrofida chiqaradi kichkina apparat ham bemalol. Bu 400 kilo chiqarsa 300 kilo 300 chiqaradi. kilo chiqaradi bemalol. Tushunarli. Ikkalasi bir xil vazifani bajaradi ekan, bir xil holatda, Bir xil holatda. maydalaydi ekan, bir xil jihatda qilib, faqat vaqt jihatdan ozgina nimaroq. Endi hozir bitta uni alyumin motorini ham ishlatib berayin. Endi alyumin motorni ishlatmadi demasin o'shanga. Bo'ldi, ha. Bitta endi alyumin motorimizni ishlatib ko'rsatib beramiz bunda ham. Bismillah. Mana buni ham maydaligini qarang somonni. Alyumin motor ham juda tez ekan, bir xil ekan. Alyumin motor ham yaxshi. Hammasini eng mayda setkasida chiqaryapmiz. Unaqa yirik setkada chiqarsangiz va katta chiqar, hamma maydalab berishga o'tib ketganda hozir. Tushunarli. Eng mayda setkasida chiqarib ko'rsatgan yaxshi shuning uchun. Hozir endi bu yoqda bu apparatimiz dumaloq variantidan bitta ishlatib beraylik. Katta. Dumaloq qulayligini ham ko'rasizlar hozir. Solishga ancha qulayda u dumaloq. To'rtburchakka qaraganda dumaloq ancha kattaroq ham. Keyin bu дробилка larga qanchaga garantiya beramiz? 2 oygacha. 2 oygacha garantiya beramiz. Motorlarga 2 oy. Motorga 2 oy. Pichoqlariga 6 oygacha garantiya beriladi. Tushunarli. Agar 2 oy ichida biz aybimiz bilan biror nima bo'lsa, biz xabarlab beramiz. Ay, mana bitta ichini. Ichini ko'tarib qo'y, ichini. Ichidagi parragini ko'tarib qo'ying. Ichida parraklari bor buni. Havo tortadigan. Bu to'rtburchakka qaraganda bu ham ancha tezroq, solish osonroqda bu. To'rtburchak endi past, kichikroq bo'lib ketgan, endi u donga ham, nimaga ham yaxshi. Bu ham bunda hozir Bu apparatdan bir dona ekan, 2 millionlik apparatdan. Ha, endi hozir bitta nima qilib qo'yganmiz, u yoqda bor. Nari ichida. Hozir mana buni bitta makkani chiqarib ko'rsatib beramiz bunda. Chiqarib beraylik, qani bitta. Bu ham yorma holatda qo'yilgan. 2 million so'mlik apparatimiz mana. 2 million so'mlik apparat. 2 million so'mlik apparat. Har xil qarang. Har xil bu ham tez chiqarishi. Juda tez ekan, katta apparatdan bir xil chiqaradi Chiqarib ekan. beradi katta apparat. Kichkina demaymiz, ko'tarib uramiz sizni deydi. Bir xil ekan o'sha bilan. Bu apparatimiz 2 million so'm. Bir xil. Bu 2 million so'm, bu 1 million 900 ming so'm, bu 2 million 200 ming so'm mislisi. Mis alyumin farq qilaveradi motorlari. Agar yana boshqa motorlar bor, agar u motordan qo'ysak, narxi arzonlaydigan motorlarimiz ham bor. Yanada arzonlab ketadi. 100 ming so'mgacha arzonlaydigan motorlarimiz bor. Tushunarli. Hozir bu ikkala pichoq, ikkala apparat Pichoq o'sha ikki xil, mana bu maxavik, mana maxavikni qalinligidan bitta ko'rsatib qo'yaman. Quyma bo'lmaydi. Bu haqiqiy original maxavik bu. Quyma emas, original. Keyin bu malatkoylarni ham bitta ko'ring. Malatkoylar juda katta ahamiyatga ega bu. Malatkoylar doim urib nagruzka bo'ladigan joy shunda-da, o'shaning uchun bu yerga malatkoy qo'yilgan, urib maydalash uchun. Keyin oxirgi savol, alyumin va mis motorda asosiy farqi nimada? Endi mis motor chidamliroq bo'ladi Alyuminga qaraganda. alyuminga qaraganda. Endi alyuminda endi past tokda ishlashi yaxshiroq endi uni. Ha, past tokda ishlaydiganlarga alyumin. Alyuminni tavsiya qilamiz. Agar baland tokka yo uzoqroq muddatga ishlatadiganlarga mis motor tavsiya qilamiz. Tok baland bo'lsa yaxshi ishlaydi. Tushunarli. Rahmat aka obzor uchun. Xudo xohlasa, bundan keyingi videolarda to'liq дробилка haqida yana ma'lumotlar berib o'tamiz. O'zi arzon дробилка sotib olsangiz, siz nimalardan yutasiz, qimmat sotib olsangiz, nimalardan yutasiz, batafsil ma'lumot beramiz. Sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa, ekranda raqamlarga bemalol aloqaga chiqib, yanada kelishsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa o'tib beramizmi aka? Ozgina. Xudo xohlasa endi bizni kanalimizga obuna bo'lib kelishsa, O'tib beramiz, hozir xudo o'tib beramiz, xudo xohlasa kelishsa. Bo'ldi, sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa, bizni kuzatishda davom etinglar.